Salom, Javlon Asatullayev, APG loyihasi boshlandi. So'nggi yillarda O'zbekistonda ham streamerlar kundan-kunga ko'payib bormoqda va bu juda ham quvonarli holat. Ammo ularning aksariyati faqatgina PUBG o'yinini stream qilishi bu biroz achinarli holat. Lekin nima bo'lganda ham har bitta streamer stream paytida o'zining ovozi aniq va tiniq yangrashini xohlaydi. Mana shuning uchun ham so'nggi yillarda plug-in play texnologiyasi asosida ishlaydigan USB mikrofonlar ishlab chiqarilmoqda va ular har xil brendlardan. Bugun esa biz sizning e'tiboringiz markaziga Avermedia kompaniyasidan stream uchun mo'ljallangan yangi, arzon va sifatli bo'lgan mikrofonni havola etamiz. Avermedia'dan AM310 USB mikrofonu. Doğrusunu etsem bu mikrofon bana uzunu narxiga nisbatan biroz qoyil qoldirdi. Ve keliyle sizlarni guvohlik ostida bu mikrofonni unpacking qilamiz. Instruksiya. Vat это зачем? Hop. Короче, chiqmayapti. Yo, mana chiqdi. Mikrofon og'irgina. Agar e'tibor bersangiz, mikrofonimizni ulaydigan razyomimiz USB Type B. Tak, hammaga tushuntirib o'taman. USB 3 xil bo'ladi, ya'ni tipi, type degani tip degani. Ya'ni USB Type A, USB Type B, mana mashu, shu printerlarga ulanadigan va hammamiz hozirgi kunda telefonlarimizdan zaryadka qiladigan USB Type C. Hop, komplektatsiyaga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, faras qilinglar, men endi ochyapman. Şaka faras kutu orası dedi. USB kabel, bir tarafı USB Type B, bir tarafı USB Type A bo'lish kerak. Çünkü va katta patok bo'lmaganligi uchun bizga unaqa USB 3'li. Bizani podstavkamiz, yani mikrofonimizni podstavkasi alohida konstruksiyaga ega ekan va uni biz alohida yasashimiz kerak. Bilmadim, og'irgina lekin. Og'ir mustahkamga o'xshayapti. Og'ir degani, ya'ni mustahkam degani. Ha, birinchi navbatda biz mana shu shtangani mana shu podstavkaga qotirib olamiz va buni perexodnik desak ham bo'ladi, chunki mana shu perexodnik yordamida siz bu podstavka yoki bo'lmasa boshqa shtativga mikrofonni ulasangiz bo'ladi. Ha, bu mikrofonlarni shtativga ulasa bo'ladi mana mashi perexodnik yordamida. Mikrofonimizni tantanali ravishda mana shu yerga o'rnatamiz. Uşa biz bilgan USB Type B'ni bize razyomimizga ulaymiz. Jik. Yana bir marta eslatib o'taman. Mikrofon plug and play texnologiyasi asosida ishlaydi. Uning hech qanaqa driver, hech qanaqa utilita, hech qanaqa bir qo'shimcha programmalar, dasturlar kerak emas. Eng asosiysi ovoz yozadigan programmangiz bo'lsa bo'ldi. O'rtoqlar, ko'rayotgan videolarni boshidan kelayotgan ovoz mana shu mikrofonga yozilayotgan edi. Ya'ni HyperX Quadcast. 150 dolar turadigan mikrofon. Endi kelinglar mana mashu joyda bitta pauza qilamiz edi. Shunchaki mana shu mikrofonga o'tamiz. Biz Avermedia mikrofonimizga signalni yozib ko'ramiz va tekshirib ko'ramiz. 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 1 1 1 1 HyperX ovozimiz qanday ishlayapti? 1 1 1 1 2 3 4 5. Assalomu alaykum hurmatli xonimlar va janoblar. Qanaqadir HyperX da baribirga ham visokiylar bor deb eshitilyapti menga. Mana bu yerdagi chistota bo'tda yo'q baribirga. Visokaya sredina deydi. O'sha tit-tit qiladiganlar emas, uyimini dub-dub qiladiganlar emas, o'sha ting-ting qiladigan chistotalar bo'tda kam. HyperX Quadcast'ga yozilayotgan ovoz. Yana Avermedia'ga qaytamiz 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5. Buni bir-biriga yaqin mikrofon. Ya'ni sifatida ham, narxida ham. Ammo bulardan 2-3 barobar qimmat turadigan mikrofon bilan solishtirib ko'rsak-chi? Blue Yeti Pro. To'g'risini aytaman, stream uchun mo'ljallangan mikrofonlarning ichida baribirga mana shu mikrofon eng zo'r mikrofon hisoblanadi. Narxi ham 300 dollar turadi. Va biz 300 dollarlik mikrofon bilan ham solishtirib ko'ramiz. 1-1-1, 1-2-3, 1-2-3. Nimaga men aynan Blue Yeti bilan ham solishtirib ko'rishga qaror qildim? Chunki haqiqatan ham Avermedia Blue Yetidan 3 barobar arzon turadi. Bu 300 dollar, bu esa 100 dollar. Botta niski chistotali ko'p, mikrofon o'zi asosan niski chistotali borligi bilan baholanadi, ammo bu mikrofon ham o'zini narxi uchun yaxshi yangrayotganligini tushunib yetishimiz kerak. Bo'tda haligi ruschasiga aytadi-yu, soatnoshenie tseny i kachestvo deydi-yu, sifat va narxi uyg'unligi. Narxi Avermedia arzon ekan, ancha arzon ekan, ammo mana bu HyperX ga deyarli yetyapti. Agar aytaylik, HyperX 100 ball hisoblaydigan bo'lsak, Avermedia 90 ball ishlayveribdi.
Hop, mayli, keliklar haqqoniyroq bo'lamiz. Bilasizmi, bu mikrofonlar nimaga biroz qimmatroq? Chunki bu mikrofonlarda funksiyalar bor, ya'ni rejimlar. Aniqroq aytadigan bo'lsak, kardioidni rejim, ya'ni siz to'g'ridan-to'g'ri yozasiz yoki bo'lmasa, vse направлены atrofdagi yoki ikkita inson bilan intervyu rejimi bor, ya'ni o'sha rejimlarga o'tkazsangiz, zapis ozgina o'zgaradi. Ba'ziga ham siz aynan shu rejimga qarab yozishingiz mumkin. Bu yerda ham xuddi shunaqa. Shunaqa rejimlar bor. Rejim deymiz ama pattern deymiz ama qanaqadir nastroyka deymiz ama preset deymiz ama xullas qanaqa atasanglar, atanglar bu sizlarni problemalar bo'ldi ravno. Shuning uchun o'ylaymanki, mana bu mikrofonlarda ayniqsa hozir predmetdan gapiradigan bo'lsa, HyperX'da bu funksiyalar borligi mikrofon biroz qimmatligi uchun isbot bo'yapti. Bu yerda bo'lsa bu funksiya yo'q. E'tibor bersak, agar mikrofonning orqa tarafida naushnik uladigan razyomimiz ham bor. Mikrofon mikrofonlik xizmatidan tashqari yana zvukovaya karta o'rnida ham ishlatsa bo'ladi. Kichkinagina xulosa qiladigan bo'lsak, keliklar dangal minuslari haqida gapiramiz. Minuslar emas, men bitta dona minus ko'rdim. Bu ham bo'lsa o'sha rejimlar, ya'ni patternlar yo'qligi. Bularda bo'lsa bor. Ana shuning uchun ham bu mikrofonlarning narxi biroz baland bo'lishi mumkin. Ammo bu pattern kimga kerak, kimga kerak emas degan savol ham tug'ilgan bo'lishi mumkin. Mana misol uchun siz shunchaki uyda o'tirib stream qiladigan bo'lsangiz yoki shunchaki bitta o'zingiz o'tirib yozadigan bo'lsangiz, sizga hech qanaqa pattern kerak emas. Mana shu mikrofonni bitta rejimi sizga yetadi. Endi pluslari haqida gaplashadigan bo'lsak, demak, mikrofon o'zini narxiga juda ham zo'r yangrayapti. To'g'risini aytaman, men bunaqa yaxshi sifat kutmagan edim. Sifati biroz uncha emas bo'lsa kerak deb o'ylagandim, sifat yaxshi bo'lib chiqdi. Men aytmayman, bundan yomon yoki bundan yaxshi deb. HyperX da yetishmagan narsalar bunda bor. Bunda yetishmagan narsalar HyperX da bor. Bularni bir-biri bilan solishtirib bo'lmas ekan. Men bir-biri bilan solishtirib ko'rmoqchi edim, ammo solishtirib bo'lmas ekan, chunki buni o'ziga yarasha jaranglashi bor, buni o'ziga yarasha jaranglashi bor ekan va bu narsani tushunib yetdik. Va bu mikrofonning eng katta plusi bu uni narxi. Xo'p, o'rtoqlar, men zvuk rejissyorman va menda sluh yaxshi. Shuning uchun men bularni ovozini farqini, ya'ni yangrashini farqini shunday eshitib turib farqiga borishim mumkin. Sizcha farqiga bora olasizmi buni? Ya'ni mana hozir, mana mash turishimizda, mana shu ovozim qaysi mikrofonga yozilyapti. Bu haqda kommentariyada yozib qoldiring va topgan insonga shunchaki bitta chiroyli duo qilib qo'yamiz va ishlaringiz yaxshi o'tib ketadi. Agar siz topgan bo'lsangiz, bu haqda ma'lumotni kommentariyalarda yozib qoldiring. Xo'p, do'stlar, biz APG'ni an'anasiga sodiq qolgan holda abzor qilgan mahsulotimizni sovg'a sifatida sizga taqdim etamiz. Buning uchun siz bizning konkursimizda ishtirok etishingiz kerak bo'ladi. Konkursimiz shartlari juda ham oson. Siz shunchaki bizni Instagramdagi rasmiy sahifamizga obuna bo'lib turib, mana shu video ostidagi kommentariyalarda o'zingizni uchta do'stingizni belgilab turib izoh qoldiring va biz random tanlash yo'li bilan siz aziz g'olibni belgilab olamiz, ya'ni aniqlab olamiz. Video yoqqan bo'lsa layk bosing, komment yozing va obuna bo'ling. Sizlar bilan Javlon Asatullayev hamda APG loyihasi bo'ldi. Kelajakda ko'rishguncha.